Qashqadaryoda Ozodga shart hozir 5 ta xom tuxum yuttiramiz. Aka, men yuta olmayman. Ochig'i yuta olmayman. O'zi yutganmisan hech? Yoshligimda bitta yutganman, qusib yuborgan. Aka, boshqa boshqanisi qilaylik. O'zingiz ichganmisiz? Men ichganman, ukajonim. Bismillah. Nima qilay, nima qilay? Tortib olasan. Ha. Ha, ha, Ozod. Давай, давай. Tuxum yoqmaydi. Hech nima qilmaydi, давай. Qo'llarim og'riganlari hali ketmadi. Bittada tortib ol. Yo'q, Mana, mana. kichkina-ku teshik. Po'chog'i tushib ketdi, po'chog'i. Mana shunaqa ichish osonroq menimcha. To'rt og'iz. Ha. Gap yo'q. Bittada mana shu. Bas. Давай, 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 давай. Ketdi ukajonim, uchinchisi. Nimadir ichi yo'q, nimadir. Любой. Yo, yo, yo. Shunaqa yoqmayapti. Menga yoqyapti. Aka, boshim ham aylanadi. Menga shifo ukam. To'yib ovqatlanib olgansan uni ustiga. Ketdi. Mana, mana, mana qorningizga qusaman, aka. Mana. Men ulguraman, qochaman. Tort, tort. Yutqizdim. Yutqizdim. Zo'rmi? Manda zo'r. Qara. Zo'r. Zo'r bo'lsa, dash davom et. Aka, Samarqandda bo'ladi. Samarqandda gaplashamiz. Yutqizdingmi? Men yetdim ichkarida. Yutqizdingmi? Ha.